Qanday qilib uyda speaking partnersiz speaking qobiliyatingizni oshirishingiz mumkin? Assalomu alaykum qadrli obunachilarim. Ushbu video siz uchun juda ham kerakli zo'r video bo'lishi aniq, chunki unda speakingni uyda hech kimning yordamisiz practice qilish usullarini o'rgataman. 3 xil zo'r praktika metodini ko'rsataman. Bu metodlarni amalda qo'llasangiz, albatta zo'r gapirish boshlaysiz. Meni aytdi deysiz hali. Bu videodagi ma'lumotlarni tayyorlayotgan paytimda Keith ismli mashhur ingliz tili o'qituvchisi IELTS instruktor ma'lumotlaridan foydalandim. Bilasiz, Keith internetda English Speaking Success kanallarini yuritadi va speakingga doir oltinga teng maslahatlarni share qiladi. Men bu videoda aynan uni ma'lumotlardan kerakli qismlarini olib, sizga chiroyli qilib tushuntirib yetkazib bermoqchiman. Keling, bitta sovrinli konkurs o'tkazamiz. Mana shu videoni oxirigacha ko'rib, o'rgangan narsangizni siz uchun eng foydali bo'lgan ma'lumotni chiroyli qilib izohlarda yozib qoldirsangiz, 3ta izohni tanlab olaman va mana shu izohlarni yozgan odamlarga speaking online kursimni bepul sovg'a qilaman. Siz ham kursni bepul qo'lga kiritmoqchi bo'lsangiz, videoni diqqat bilan ko'ring va siz uchun eng kerakli bo'lgan ma'lumotni izohlarda yozib qoldiring. Ana endi videoni boshlaymiz. Bugungi video davomida men sizga 3ta eng zo'r practice usullarini ko'rsataman, lekin bu usullarni amalda qo'llay olishingiz uchun sizda 4ta narsa bo'lishi kerak. Bular birinchi navbatda grammar. Grammar bu qolip. Ingliz tilida gap tuzish aytaylik g'isht yasashdek bir ish deb oladigan bo'lsak, qolipsiz siz g'isht yasay olmaysiz. G'ishtingiz o'xshamay qoladi g'ishtga. Ingliz tilida ham xuddi shunday, grammatika bu qolip, bu forma, gaplaringizni kerakli shaklga solib beradi. Hech bo'lmaganda intermediate darajada grammatika bilmasangiz, siz speaking oshirish texnikalarini amalda qo'llay olmaysiz. Ikkinchi navbatda siz lug'at bilishingiz kerak. Lots and lots of vocabulary. Qancha ko'p so'z bilsangiz, shuncha yaxshi, chunki so'z bu xuddi masalliqqa o'xshagan narsa-da. Uyingizda qancha ko'p masalliq bo'lsa, shuncha ko'p taom tayyorlay olasiz. Taomingiz shuncha shirin chiqadi-ku. Ingliz tilida ham xuddi shunaqa. Qancha ko'p lug'at bilsangiz, siz shuncha ko'p gaplarni ingliz tilida ayta olasiz. Hech bo'lmaganda intermediate levelda lug'at yodlab qo'ygan bo'lishingiz kerak. 3-chi navbatda pronunciation. Talaffuzingiz tiniq va tushunarli bo'lishi kerak. Qancha ko'p so'z o'ylamang, qancha ko'p grammatika o'rganmang, talaffuzingiz dabdala bo'lsa, eshitayotgan odamlar sizning gapingizni tushunishmaydi. Va 4-chi navbatda mana shu o'rgangan bilimlaringizni tez-tez amalda qo'llab turishingiz kerak. Ko'p-ko'p amaliyot, practice qilishingiz kerak. Bu siz o'rgangan bilimlaringizni ko'rsatib ochib bera olmaysiz. Chunki tilni bilish bu bitta narsa, lekin bilimingizni ko'rsatib berish bu umuman boshqa narsa. Speaking sizdan ko'rsatib berishni talab qiladi, namoyon qilishni talab qiladi. Agarda practice qilmasangiz, mana bu yerdagi g'ij-g'ij bilimni siz tilingizga chiqarib bera olmaysiz. Qanday practice qilish kerak? Buni o'zim sizga o'rgataman. Practice qilishi 3ta zo'r usuli bor. Birinchi usuli tight practice, control deyiladi. Ikkinchi usuli loose practice, uchinchi usuli free practice. Ko'pchilik o'quvchilar ingliz tilini o'rganayotgan paytda сразу free practice'ga sakrab ketishadi. Ya'ni birdaniga hech qanaqa tayyorgarliksiz ingliz tilida erkin gapirish xohlashadi. Bu xato. Chunki free practice ingliz tilida gapirishni o'rganishimizning eng oxirgi qadami. Siz birinchi tight practice qilasiz, loose practice qilasiz. Ana undan keyingina free practice'ga o'ta olasiz. Birinchi va ikkinchi qadamni bosmasangiz free practice boshlay olmaysiz. Shuni diqqat bilan eslab qoling. Birdaniga free practice qilaman deb o'ylamang. Birinchi tight va loose practice'larni qilishingiz kerak. Nima degani o'zi tight practice? Hozir tushuntirib beraman. Tight speaking practice degani bu, siz lug'at kitoblarini yoningizga qo'yib olasiz, namuna javoblarni yoningizga qo'yib olasiz, lug'at kitobligiga qarab speakingga, namuna javoblarga qarab o'zingizni gaplar tuzasiz. Ya'ni mustaqil hech narsadan foydalanmasdan erkin tuzmaysiz, balkim kitoblarga qarab, lug'atlarga qarab tarjima qilib ingliz tilida gapirishni boshlaysiz. Bu gapirishni birinchi qadam. Shuning uchun ham tight practice deyiladi, controlled practice deyiladi. Ya'ni nimadirlar yordamida practice qilishda bu. Birinchi eng zo'r usuli bu lug'at kitoblarini olasizda, misol uchun Vocabulary in Use kitobi bor, Collocations in Use kitobi bor, zo'r kitoblarda shular. Mana shu kitoblarni olasizda, ichidagi misollarni, gaplarni o'qib, tarjima qilib, xuddi o'sha gaplarga o'xshash o'zingizni gaplaringizni tuzasiz. Lug'at yodlayotganda uni bitta o'zini yodlamaysiz, balkim chunks qilib yodlaysiz. Chunks degani bu ibora birikma tarzida yodlash degani. Misol uchun
Misol uchun, mana bitta namuna ochib qo'yaman. Shu namunamizga ahamiyat qarating. Aytaylik, siz Collocation in Use kitobining 37-unitdagi money mavzusidagi so'zlarni yodlayapsiz. Pul mavzusiga oid. Spend money so'zini yodlayotganingizda shunchaki spend money pul sarflash deb yodlamaysiz, balkim uni birikmasi bilan yodlaysiz. Spend money on bilan keladi. Misolni ham o'qiysiz. UN spends a lot of money on traveling. UN sayohat qilishga ko'p pul sarflaydi. Xuddi shu misolga qarab o'zingizga misol tutasiz. Misol uchun my friend spends a lot of money on shopping. Do'stim xarid qilishga ko'p pul sarflaydi. Yoki my friend spends a lot of money on cars. Do'stim mashinalarga juda ham ko'p pul sarflaydi. Ya'ni bu speakingning eng birinchi qadami sizda hali speaking yaxshi rivojlanmagan bo'lsa, endigina boshlayotgan bo'lsangiz, pre-intermediate levelda bo'lsangiz, aytaylik, misollarga qarab uni tarjima qilib o'zingizni gapingizni tuzib ketaverasiz. Lug'atlarni yakka-yakka tarzda emas, chang-chang qilib yodlab olasiz. Ya'ni iboralar tarkibida bo'lak qilib boshqa so'zlarga qo'shib yodlashingiz kerak bo'ladi. Lug'at kitoblar, eng yaxshi lug'at kitoblar bular: Vocabulary in Use kitobi, ikkita darajasi bor, elementary level va pre-intermediate, intermediate levellarni o'rganishingiz tavsiya qilaman. Advanced kam ishlatiladigan so'zlar beriladi, shuning uchun juda ham shart emas. Hamda Collocation in Use kitobini intermediate levelni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Demak, bu birinchi usul, ya'ni mana shu lug'at kitoblardagi so'zlarni chunks qilib o'rganasiz, misollarga qarab o'zingiz ham gap tuzasiz. Iloji bo'lsa daftarga tusing, chunki speaking endigina boshlagan odam sразу miyasiga gap tushib keta olmaydi, qayergadir yozishi kerak. Bo'lmasa tuzgan gaplarni eslab qola olmaydi, aytib bera olmaydi. Ikkinchi usul. Endi siz namuna javoblardan foydalanasiz. Namuna javoblar juda ham ko'p. Misol uchun, har xil Jeremy Chiron, Makar Iles kitoblari bor, ichida namuna javoblar berilgan yoki internetdan topishingiz mumkin. IELTS Speaking Assistant app bor, shulardan foydalanishingiz mumkin. Mana shunday manbalardan speaking savollarga namuna javoblarni olasiz. O'sha namuna javoblarni o'qiysiz, ichidan g'oya, fikr, grammatika olasiz-da, o'zingizga javobingizni tuzasiz. Bu tight practice deyiladi. Speaking qobiliyatingiz oshishining eng birinchi muhim qadami. Masalan, men o'zim tuzgan namuna javob bermoqchiman. Savolimiz: Do you prefer to spend or to save money? Siz pul tejash yaxshi ko'rasizmi yoki sarflash yaxshi ko'rasizmi? Mana meni javobimga qarang. Kerakli birikmalarni, kerakli qoidalarni tagiga chizib qo'yaman. Siz ham mana shu javobga qarab o'z gaplaringizni tuzib ketaverishingiz kerak. Well, in general, I would prefer to save money and use it frugally. Shu gapimizdan. Well, in general, I would prefer to. Siz ham gapingizni xuddi shunday boshlaysiz. Well, in general, I would prefer to deb boshlaysiz. Yoki keyingi birikma. Frugally. Tejamkorlik bilan, ehtiyotkorlik bilan degan. I want to use my money frugally. Pulimni ehtiyotkorlik bilan ishlatishni xohlayman. Men nima gap aytayotgan bo'lsam, siz shu gaplarimni olasiz-da, o'zingizga moslashtirib, o'zingizni javobingizni tuzasiz. Menikini to'liq 100% kopiya qilmaysiz, adapt qilib olasiz-da, kerakli joylarni olib, o'zingizni gaplaringizni tuzishingiz kerak. Ikkinchi gapimga ahamiyat bering. I prefer saving up for bigger purchases. Men katta xaridlar uchun pul tejash yaxshi ko'raman. Xuddi shu gapimni siz ham o'zingizga yodlab olishingiz mumkin. Agar katta narsaga pul yig'ish yaxshi ko'rsangiz, I prefer saving up for bigger purchases. Like deb misol berib ketsangiz bo'ladi. But I have a business in which I have to invest a lot of money in order to grow it. Lekin mani biznesim bor. Va unga men ko'p pul kiritishimga to'g'ri keladi. Sarmoya qilishimga to'g'ri keladi. Invest a lot of money in degani pul sarmoya qilish. Agar sizda ham qanaqadir biznesingiz, nimadiringiz bo'lsa, siz ham ko'p pul sarmoya qilsangiz, shu gapimni aytsangiz bo'ladi. Agar biznesingiz bo'lmasa, bu gap takrorlanmaysiz. And from time to time, I like to indulge myself by shopping, eating out or traveling. Va ba'zi-ba'zida men o'zim erkalatish yaxshi ko'raman. Indulge myself degani o'zingizga ruxsat berish, qanaqadir doimiy narsaga ruxsat bermaysiz, lekin ba'zi-ba'zida o'zingizga erkinlik berib turasiz. O'sha narsa indulge myself deyiladi. Men ba'zi-ba'zida o'zimga ruxsat berish, erkinlik berish yaxshi ko'raman, shopping qilishga, eating out, ko'chada ovqatlanishga yoki sayohat qilishga. Agar siz ham ba'zi-ba'zida o'zingizga shunaqa erkinlik berish yaxshi ko'rsangiz, ayting: From time to time I like to indulge myself by deb nimaga ruxsat berishingizni aytasiz.
Hozir nima uchun o'zim javob o'qib berdim? Siz meni javobimga qaraysiz-da, xuddi shuni o'zingizda ham javob tuzasiz, kerakli joylarni o'zgartirib chiqasiz. Ichidan g'oya, mana tagiga chizib qo'yilgan so'zlarni grammatikadan olasiz va o'z javobingizni yaratasiz. Mana shu ikkita usul, ya'ni lug'at kitoblaridan misollarni o'qib o'zingizga gapingizni tuzish va namuna javoblarga qarab o'zingizga gapingizni tuzish bu tight practice deyiladi. Speaking oshirish eng birinchi va muhim qadam. Bu siz ikkinchi qadamga o'tib keta olmaysiz. Ikkinchi qadam nima? Bu loose practice. Ya'ni erkinroq, to'la erkin emas, erkinroq, bo'shroq amaliyot degani, praktika degani. Qachonki siz aytaylik bir oy, ikki oy davomida o'zingizni namuna javoblaringizni tuzdingiz, gaplaringizni tuzdingiz va anchagina lug'at to'plab oldingiz, anchagina grammatika to'plab oldingiz. Ana shu qadamdan o'tganingizdan so'ng endi loose practice qilishni boshlaysiz. Ya'ni siz bilan birga speakingga tayyorgarlik ko'rayotgan do'stlaringiz bo'lishi mumkin-ku, ular bilan birga o'tirasiz-da, IELTS speaking savollarini olib birga practice qilasiz. Bitta kishi savol so'raydi, ikkinchi kishi javob berib ketaveradi. Keyin rollar almashadi. Ikkinchi kishi savol so'raydi, siz javob berib ketaverasiz. Yoki har xil temalarni olasiz-da, o'zingiz hikoyalar tutasiz. Misol uchun, describe the time you spend a lot of money or describe the time you ate out with your family. Oilangizdan ko'chada restoranda ovqatlanganingizni tasvirlab bering. Har xil temalarda hikoya tuzasiz. Yoki speaking clublarda qatnashasiz va omma oldida nutq so'zlaysiz. Bu qadamlar ham juda ham kerak, chunki siz faqatgina uyda o'tirib namuna javob tuzsangiz, faqatgina misol tuzsangiz, lug'at yodlab, bu narsa sizni cheklab qo'yadi. Siz endi odamlar bilan gaplashishni boshlashingiz kerak. Kimgadir bilgan bilimlaringizni og'zaki aytib berishingiz kerak. Buning uchun aytganimda do'stlaringiz bilan birga javob tuzasiz, hikoyalar tuzasiz. Bu ikkinchi usul. Mana shu ikkinchi usulni amalga oshirib bo'lganingizdan so'ng eng oxirgi, eng katta qadamga chiqasiz. Bu free practice, ya'ni erkin amaliyot. Erkin amaliyotga hamma ham chiqolmaydi. Hamma ham bu darajaga yetib kela olmaydi, chunki siz erkin amaliyot qilishingiz uchun birinchi tight practice qilasiz. Aytgandek, lug'at kitoblaridan lug'at yodlaysiz, o'z namuna javoblarni tuzasiz, keyin do'stlaringiz bilan, yaqinlaringiz bilan ingliz tilida gaplashasiz, speaking clublarda qatnashasiz. Men yashaydigan hududda speaking club yo'q deb bahona qilmang, imkon qadar o'zingiz lider bo'lib, o'zingiz speaking clublar tashkil qilishga harakat qiling, do'stlaringiz orasida, tanishlaringiz orasida. Mana shu qadamlarni bajarib bo'lgach, siz keyin erkin praktika qilishni boshlasangiz bo'ladi. Misol uchun, siz xorijlik odamlar bilan, foreigners bilan ingliz tilida gaplashishga harakat qilishingiz kerak. Bu anchagina qiyin, chunki umuman u odamni tanimaysiz, sizdan istalgan temada savol so'rab qolishi mumkin, u o'zbek tilini bilmaydi yoki IELTS speaking examga kirsangiz bilmaysiz umuman sizdan qanaqa savol so'raydi, g'irt begona odam, o'zbek tilini bilmaydi, o'zbekcha gapirishingiz mumkin emas, lekin siz free practice qilishga majbursiz. Bu nima desam, practice eng oxirgi sizni eng cho'qqiga olib boradigan qadamida, bu ham kerak. Yoki English speaking environment ichida bo'lish. Misol uchun, endi hammani ham bu narsaga imkoni bo'lmasligi mumkin. Chet davlatga sayohat qilsangiz yoki faqat ingliz tilida gapiriladigan ishxonada ishlasangiz, faqat ingliz tilida gapiriladigan o'qishda o'qisangiz, bu narsa siz ingliz tili muhitida bo'lishingizga yordam beradi va o'sasiz. Anchagina katta o'sasiz. Free practice qilsangiz, juda ham siz o'sasiz. Va ingliz tilida erkin, o'zingizga ishonch bilan gapirishni boshlaysiz. Vot, mana shu 3 ta muhim qadamni sizga tushuntirib bermoqchi edim. Ya'ni tight practice, kitoblardan foydalanib, namunalardan foydalanib, ya'ni shpargalka bilan birga speaking qilish, loose practice do'stlar bilan yoki o'zingiz tashkil qilgan speaking clublarda qatnashish, o'qituvchingiz bilan birga speaking qilish, hikoyalar tuzish va oxirgisi free practice, ya'ni o'zingizni ingliz tili muhitiga tashlab yuborishda. Mana shu 3 ta qadamni amalga oshirsangiz, siz ingliz tilida juda ham nima desam, erkin qo'rquvlarsiz gapiradigan bo'lasiz. Chunki tight practice sizga yetarlicha baza shakllantirib beradi. Loose practice qo'rquvlaringizni yengishga, o'zingizga bo'lgan ishonchingizni orttirishga yordam beradi. Free practice esa yuqorida aytganimdek, bu ingliz tilida gapirish eng cho'qqisi bo'ladi, chunki muhit ichida bo'lsangiz, bu juda ham boshqacha odamga kayfiyat bag'ishlaydi. Bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim mana shulardan iborat edi. Umid qilamanki, ushbu video siz uchun foydali bo'ldi. Foydali bo'lgan bo'lsa, qanaqa ma'lumotlar o'rgangan bo'lsangiz, izohlarda yozib qoldiring. Aytgandek, priz bor 3 ta izoh egasiga o'zimning Telegram kanalimda e'lon qilaman. G'oliblar shu video chiqqandan boshlab 1 hafta ichida aniqlanadi. Shu vaqt davomida faol bo'lib izoh qoldiring.
videoni oxirigacha ko'rgan hammaga kattakon rahmat. Yana qanaqa temalarda videolar bo'lishini xohlar edingiz, izohlarda yozing. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.